Zerikib qolmadinglarmi? 350 mingga gilam kerakmi? 2 ga 4 palasmi, gilammi? 800 mingga mana bu komplekt kerakmi? 800 mingga obunachilar uchun ozgina o'tib beramiz. Demak, e'tibor beringlar, mana прихожка mizni mana bunaqa tepasidagi bunda ham bor, endi keladi. Bular bir biriga biriktiriladi, mana запчасть lari bor, bir biriga biriktirib, yonma yon qo'yiladi. Bunimizni sizlarga, xudo xohlasa, bunisida mana ozgina pastda qirilgan joylari bor ekan, o'shani hisobiga 600 mingga beraveramiz. Dars qiladigan stol kerakmi? Dars qiladigan stol 300 mingga beraveramiz, holatlari yaxshi. To'rttali stolimiz 400 ming, oltitalisi bor 600 ming, 300 ming yangi, ishlatilmagan, 300 ming shkaf, eshiklarni qotirib olsanglar bo'ldi, 200 ming shkaf. Кухонный komplektimiz bor, uzun mana penali bor, tepasidagi mana bu ikkita и pastda katta, mana bu yerda ko'rinmayapti, stoli bor bitta, 500 ming so'mga berib yuboramiz. Mana bunaqalar kimga kerak bo'lsa, quyonxona qilaman, kaptarxona qilaman desa, 50 ming, 100 minglarni berib yuboramiz. 4 million so'rayapti Toyir akamniki, kelishib olaverasizlar, holatlari yaxshi. Manzilimiz Toshkent viloyati, Nurafshon shahar, Burgalikdamiz. Temir mahsulotlarimiz 6 ming, 7 mingdan kiloga, narvonlarimiz 600 mingdan boshlanadi. Juda ko'p narsalar bor, ehromlarimiz bor. Kimga nima kerak bo'lsa, sotib berishga yordam beramiz. Mana buni kimga kerak, mana jamoa qilib qo'yasizlar, instrument solishga bu narsalar qilib qo'yasizlar, 70 mingga beraveramiz. Narsalarimiz juda ko'p. Mana центральный yo'ldamiz, chap qo'limiz Nurafshon, 7 kilometrda yo'l ustida chiqadi. Tepada masjid bor, masjiddan 500 metr tushasizlar. Eshik romlar, boshqa котёл ga narsalar, mana yana narvonlar, eshik romlar, mana parda deganlar 50 mingdan beraveramiz. O'choqlarimiz bor, холодильник lar bor, yomg'ir yoqqaniga olib qo'yganmiz. Mana кухонный lar bor, 1 millionga beraveramiz кухонный ni. 300 ming mana bu прихожка, 250 mingga beraveramiz прихожка ni. Mana shkaf 150 mingga beraveramiz. Matraslar juda ko'p, ikkita качеля miz bor, uchta, to'rtta darvozamiz bor. Mana центральный yo'l, kelaverasizlar. Mana уголок gacha sotildi, egasi hali olib ketgani yo'q. Mana bitta divan kreslamiz bor, juda baquvvat, oldin yasalgan, mana yaltirab turibdi, 800 mingga beraveramiz. O sandig'imiz bor, sandig'imiz 100 mingga beraveramiz, chiroyli sandiq. Mana bitta прихожка turibdi, 100 mingga beraveramiz прихожка ni. Aloqaga chiqaveringlar.